So'nggi yillarda qurolli kuchlar tizimida olib borilayotgan islohotlar ko'p yillardan beri og'riqli bo'lib kelayotgan muammolarni hal etishda harbiy xizmatchilarning xavfsiz xizmat sharoitlarini yaratishga, ahamiyatining jangovar qudrati va salohiyatini yuksaltirishga, yurt himoyachilari va ular oilalarining ijtimoiy ta'minotini mustahkamlashga qaratilganligi bilan ahamiyatli bo'lmoqda. Ana shunday o'zgarishlar sabab bugun Mudofaa vazirligi qo'shinlarida mavjud bo'lgan harbiy obyektlar infratuzilmasini takomillashtirib, zamon talablariga mos bo'lgan yangi ijtimoiy va jangovar tayyorgarlik obyektlari, inshoot va majmualar bunyod etilmoqda. Eskilari kapital ta'mirdan chiqarilmoqda. Buning natijasida armiyaning kuch-qudrati oshishiga, jangovar tayyorgarliklarining yuksalishiga olib kelmoqda. Shimoliy g'arbiy harbiy okrug qo'shinlaridagi bo'linmalarga me'yor talablari asosida beriladigan moddiy texnik vositalar va oziq-ovqat mahsulotlarining sifatli saqlanishini ta'minlash, ularni qo'shinlarga tarqatish uchun mo'ljallangan moddiy texnik ta'minot bazasida ko'p yillik faoliyat davomida faqatgina joriy ta'mir ishlari olib borilganligi natijasida oziq-ovqat, kiyim-kechak va tibbiy vositalarni saqlanishiga mo'ljallangan omborxonalar anchadan beri eskirib qolgan edi. Buning natijasida oziq-ovqat va moddiy texnik vositalarning sifatli saqlanishida ko'plab qiyinchiliklar vujudga kelardi. Olib borilgan kapital ta'mir natijasida bazaning 3 omborxonasi zamon talablariga to'liq javob bera oladigan holga keltirildi. 2 gektar yer maydoniga ega bo'lgan hudud xavfsizligini ta'minlash maqsadida texnik kuzatuv vositalari bilan jihozlangan baland devor bilan yopildi hamda yon atrof obodonlashtirildi. Omborxonalar faoliyatini takomillashtirish maqsadida eski stalejlar o'rniga yangilari o'rnatildi. Oziq-ovqat omborida o'rnatilgan 10 tonna hajmli ikkita muzlatkich endilikda tez ayniydigan mahsulotlarning saqlanishida hamda ularning sifatli tarzda bo'linmalarga yetkazilishini ta'minlab beradi. Saqlanayotgan vositalarni yong'indan himoya qilish uchun 60 kubometr hajmga ega bo'lgan 3 zaxira suv havzasi hamda omborxonaning tashqi va ichki qismida avtomatik yong'in signallariga ega bo'lgan texnik vositalar qo'yildi. Obyektni foydalanishga topshirish marosimida Mudofaa vazirligining o'rinbosari polkovnik Alisher Narbayev, Shimoliy g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov, Nukus harbiy prokurori adliya polkovnigi Ulug'bek Abdurahimov, vazirlik hamda okrug mas'ul ofitserlari ishtirok etdi. Ta'kidlanganidek, okrug moddiy texnik ta'minot bazasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlar natijasida omborxonalarning xizmat ko'rsatish ko'rsatkichi bir necha barobar oshirilib, bugungi kun talablariga to'liq javob bera oladigan majmua sifatida yangi hayotni boshladi. Bu o'z navbatida qo'shinlarni moddiy texnik vositalari hamda oziq-ovqat mahsulotlari bilan uzluksiz ta'minotini yo'lga qo'yib, jangovar shayligini yuksak darajada ushlab turishiga hissa qo'shishiga umid bildirildi. Tadbir davomida Mudofaa vazirligi tomonidan kapital ta'mirdan chiqarilgan 20 tonnalik KAMAZ 4310 rusumli og'ir yuk texnikasi moddiy texnik ta'minot bazasiga foydalanishi uchun topshirildi. Shimoliy g'arbiy harbiy okrug moddiy texnik ta'minot bazasida 2024 yilga kiritilgan smitaga asosan moddiy texnik bazamizda ta'mirlashlar, kapital ta'mirlashlar olib borildi. Bu ta'mirlar mobaynida bazamizda oziq-ovqat, kiyim-kechak mahsulotlari, tibbiy vositalar va veterinar mahsulotlarni saqlash uchun barcha shart-sharoitlar yaratildi va jihozlandi. Qo'shimcha ravishda oziq-ovqat omborxonamizda 2 10 tonnalik muzlatkich bilan jihozlanib ishchi holatga keltirildi. Okrug miqyosida joylashgan barcha harbiy qism va muassasalarni oziq-ovqat mahsulotlari va kiyim-kechak moddiy vositalar bilan uzluksiz ta'minlashda barcha shart-sharoitlarimiz mavjud. Kecha kunduz ta'minlashga biz qurbimiz yetadi. Qolaversa, tez aynuvchi mahsulotlarni saqlash uchun barcha imkoniyatlarimiz mavjud. Harbiy xizmatchilarga bo'lgan e'tibor uchun Oliy bosh qo'mondonimiz prezidentimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Biz harbiy xizmatchilarga shunchalik darajada yaratilayotgan shart-sharoitlar uchun kelajakda ta'minotimizni yanada oshirish uchun bizga yanada kuch va quvvat bag'ishlaydi bizga.